Assalomu alaykum. Ikkinchi modul 3-chi darsimizga xush kelibsiz. Bu darsda siz bilan Notion databazasidan qanday qilib foydalanish, Notion databazasi nimaligi haqida gaplashamiz. Notion databaza bu qisqa qilib aytganda ma'lumotlar bazasi hisoblanadi. Bu Excel, Sheet, Doc kabi ma'lumotlarni saqlaydigan bir jadval desak ham bo'ladi. Lekin bu jadvalimiz turli xil ko'rinishga, turli xil funksiyani bajaradigan, turli xil bizga imkoniyatlarni yaratib beradigan ma'lumotlar bazasi hisoblanadi. Bu orqali biza tasklarimizni manage qilsak bo'ladi, odatlarimizni track qilsa bo'ladi, booklarimizni track qilib borsak bo'ladi. Ko'plab funksiyalarni Notion'da bajarishni aynan biz Notion databazadan foydalanamiz. Notion databazaga misol qilib ko'plab misollar keltirish mumkin. Hozir sizlar bilan bir ikkitasini ko'rib chiqamiz va Notion databazasini qanday ochish kerakligini keyin ko'rib sizlar bilan undan foydalanamiz. Masalan, bizning maqsad shablonimizning ichida databaza bor. Bu databazada mana ko'rishingiz mumkin. Ko'p funksiyalarga ega, lekin sizlar bilan boshlang'ich funksiyalari bilan tanishib chiqamiz. Masalan, mana databazada text ko'rinishi bor. Mana bu yerda ham text kiritsangiz bo'ladi jadvalga. Mana bu yerda options tanlaydigan qilingan. Mana bu yerda ham 3 tasida ham option. Undan tashqari mana ko'rishingiz mumkin sanaga, ya'ni kalendarga ulangan bo'ladi. Masalan, uni ma'lumotlarning taypi, boshqa bordlar orqali o'sha ma'lumotlarni turli xil shakllarda kuzatish, ko'rish imkoniyatiga ega. Masalan, mana templates qismiga kiramiz. Hop, bizga marketplace'imiz tezroq ochilsa. Marketplace'imiz ochildi. Bu yerda ham asosiy narsalar ko'proq aynan Word databaza orqali ishlaydigan bo'ladi. Masalan, hop, ko'rib chiqamiz. Mana Project and Tasks'ni ochamiz. Mana Mana bu qism bizdagi mana databaza hisoblanadi. Ko'rishingiz mumkin. Unda qanaqadir text formatdagi name, ismlar, status bo'yicha option bo'yicha tanlanadigan, undan tashqari odamlarni identifikatsiya qilish, vaqt, uni boshqa funksiyalarni qo'shish orqali umumiy katta databaza qilib ularni foydalansak bo'ladi. Endi biz orqaga qaytamiz. Bizga bu databaza kerak emas. Sizlar bilan qanday qilib Notion'da databaza ochish kerakligini hozir ko'rib chiqamiz. Demak, slash bosamiz. Slash bosganimizdan so'ng data yozamiz. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Mana databaza inline, databaza full page. Undan tashqari mana databaza blok ichida table view, board, gallery va boshqa viewlar ochildi. Hozir siz viewlarga chalg'ishingiz kerak emas. Bularning hammasini keyingi darslarimizga birma-bir ko'rib chiqamiz. Demak, hozir databaza inline va full page nimaligi haqida umumiy ma'lumotga ega bo'lishimiz kerak bo'ladi. Databaza inline bu oson, biror bir page ni ichida databaza ochish, ya'ni ma'lumotlar bazasi ochish, Notion'dagi biror bir page ni ichida, databaza full page esa o'zi alohida page shaklidagi databaza ochish. Masalan, misol tariqasida ko'rib chiqamiz. Hozir jarayon davomida e'tiborga olishingiz kerak bo'lgan narsa bu nima? Qanday qilib databaza ochilishi va ochilishda nimalarga e'tibor berish kerakligini ko'rib chiqamiz. Masalan, databaza inline ochamiz. Hop, yo bunaqa qilsam sizlarga ko'rinmay qolar ekan. O'chirib yuboramiz va tezda boshqatdan boshidan ochib qilamiz. Sizlarga to'g'ri yaxshi ko'rinishligi uchun men ekranni pastroqga tushirdim. Mana slash bosamiz, data yozib bosamiz, databaza inline bosamiz. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Yangi databaza ochilgan mana bunaqa sizga view ochiladi va sizdan so'raydi. Yangi jadval view ochilyapti. Qarang. Bu view ni, ya'ni jadvalni yangi bo'sh databaza orqali qilamizmi yoki mavjud bo'lgan databazaga ulamizmi deb so'rayapti. Ya'ni siz Notion'da oldin boshqa bir databaza ochgan bo'lsangiz, o'shalardan foydalanamizmi yoki yangi databaza, ya'ni yangi ma'lumotlar bazasi ochamizmi deb so'rayapti. Biza new table, ya'ni yangi databazadan foydalanishni bosamiz va mana bu yerda buni nomlaymiz. Project management deb nomlaymiz va mana bu yerdan birinchi task deb qo'yamiz. Endi mana bu eng minimum holatdagi bizga databaza, Notion databaza ochildi. Shu joyda bir narsani e'tiborga olib o'tishingiz kerak. Biz databaza ochayotganimizda boyna hozir bizdan so'radi. Ko'rdingiz? Mavjud bo'lgan databaza, ya'ni ma'lumot bazasiga ulaymi yoki yangi ma'lumotlar bazasi yarataymi? Bu bizga nimani anglatadi? Biz Notion'da bitta databaza, yangi databaza ma'lumotlar bazasi yaratsak, undan Notion'da boshqa pejlarimizga, boshqa bloklarimiz ichida o'sha databazadan foydalanishimiz mumkin. Ya'ni bu bizga ya'ni bitta ma'lumotlar bazasidan ko'p joyda ko'p funksiyalar orqali o'zimiz xohlaganda foydalanish imkoniyatini beradi. Endi bu yerda ko'rishingiz mumkin, databazada ko'plab funksiyalar bor. Masalan, bu yerda filtr bor, sort bor, avtomatizatsiya yaratish bor. Undan tashqari qidiruv funksiyasi bor. O'sha nuqtadan bossak, Notion'ni databaza formatlari, turlari, funksiyalari chiqib keladi. Hozir biz bularga chalg'ishimiz kerak emas. Biz ham bu yerda
keyingi 10 ga yaqin darslarimizga Notion'ni databazasini hamma funksiyalarini deyarli birma-bir ko'rib chiqamiz. Hozir bularga chalg'imaymiz. Endi biza darsimizdan davom etamiz. Sizlar bilan databaza full page ochamiz. Databaza full page ochishni bosamiz. Ochildi. Mana bu yerda ham so'rayapti. Yangi ma'lumotlar bazasi orqali qilamizmi yoki mana mavjud bo'lgan databazaga ulaymiz. Mana bu suggestga e'tibor bermaysiz. Bu nima? Notion o'zi tayyor shablonlar orqali sizga foydalanishni taklif qilyapti. Bunga e'tibor qilmaysiz va bunda ham yangi bo'sh ma'lumotlar bazasini bosib, hop, bu databazamizni nomlaymiz. Content plan deb nomlaymiz. Birinchi content reja. Endi mana ko'rishingiz mumkin. Biz ikki xil ko'rinishdagi databaza yaratdik. Mana birinchisi inline, ikkinchisi full page. Asosan unaqa farqi yo'q. Bittasi page ichida ochiladi, ikkinchisi esa alohida o'zi page shaklida databaza ochiladi. Endi siz masalan databaza inline ochdingiz, buni siz biror bir full page ga aylantirmoqchisiz. Buni masalan buni olib page ichiga yubormaysizda. Mana shu 6 ta nuqtali joydan bosasiz, mana turn into page bosasiz, bu o'zi alohida page bo'lib databaza full page ga aylanadi. Va undan tashqari masalan orqaga qaytib, shu 6 ta tugmani bosish orqali yana uni inline holatga qaytarish mumkin. Xuddi full page ochganingizda ham shu funksiyani bajarib, uni o'zgartirishingiz mumkin. Endi databaza haqida, uni qanday ochishlik haqida umumiy bilishimizga kerak bo'lgan ma'lumotlar shu yerda iboratda. Keyingi darslarda databazadan qanday qilib foydalanadi, nima funksiyalar bajariladi, qanaqa imkoniyatlarga ega bo'ladi va real case orqali birma-bir databaza bilan tanishib chiqamiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha sog' bo'ling.